Hayitga aksiyani zo'rini qilyapmiz. Bayramga итальянский Lion ko'ylaklar aksiyada atiga 89 900 so'mdan. Sifatini bitta ko'rishda tushunib va ranglarini, qoliplarni yo'qotib qo'yishdan xavotir olmang. Qancha yuvib kiysangiz ham hech nima qilmaydi. Bunaqa sifatdagi shimlar hali aksiyada 89 900 so'mdan bo'lmagan u jigar. Oka, bularni materialni kameradan ushlab ko'rishi imkoni bo'lganda edi. Hozir kelib 3 ta 4 ta oborardingiz. Eng kulminatsion nuqtasi aksiyada oyoq kiyimlar 99 900 so'mdan. Xitoyda ishlab chiqarilgan yumshoq jigar, bitta minusi bor lekin, soni cheklangan. Sifati zo'r to'qilgan finkalar aksiyada 89 900 so'mdan. Materiali yumshoq kiyganingizda ham qoliplari idealli tushadi. Xitoy фабричный finkalari bular, jigarim. Скромный, yengil холодок futbolkalar aksiyada atiga 69 900 so'mdan. Aksiyamiz 25-dan 29 maygacha bo'lib o'tadi. Barchamizga Qurbon hayit bayrami muborak bo'lsin.